Bitta essa o'zi ochiladi. Xullas, 30% hamma mashinaga скидка qilgansiz. 5 Faqat kun, xudo xohlasa. 10-martdan 15-martgacha. Aka. Mashina yomon ekan. Тонировка ga ketyapti скидка miz. Тонировка xizmatlarimizga, aka. Тонировка xizmatlariga круглый qilsa, xolasa oldini qilsa, nechi pul bo'lsa ham Nechi pul bo'lsa ham 30% 30%. chopiladi, beriladi. Bu Ramazon ichi. Ramazon ichi, aka. Особый o'zi скидка qilgansiz. Скидка O'zingiz qilganmiz. Yuragidan chiqib, gap yo'q, akamiz молодец, скидка qilib yuboribdilar. Xo'p, lokatsiyamiz marg'ilonliklarga nomerlarni qoldirib qo'yapmiz. 5 yil dedingiz. Ha, Staj. 5-6 yildan beri mana shu ish bilan Bundan shug'ullanib oldin kelamiz, qayerda aka. ishlagansiz? Bundan oldin, aka, shu kombinatda xizmat ko'rsatgan. Klientlaringiz bor, Ha, ata. Klientlar Kombinat bor. ishlaganingizda ham hozir ko'rsa, tanishsa kerak o'zi. Tanishadi, aka. Xo'p, to'liq lokatsiyamiz Marg'ilonda biz hozir. Marg'ilonda mana bu tomon nima edi? Bahron. Shag'al bozori. Bahron arab shashlik chorrahasi. Aha. Arab shashlidan Devo tomonga yurganda o'ng qo'lda keladi. Bu tomonda Devo bor, Tashlar Devosi. Tashlar Devosi, Bozor aka. tagidan chiqsa bo'ladi. Devodan Shag'al bozor yurganingizda chap qo'lda ko'ryapsizlar. Mana yerda yog' almashtiradigan чехол magazinni oldida akamiz 30 foizli честный скидка qilib berganlar 10 martdan 15 martgacha Ramazon ichi. Xudo xohlasa Xudo kelib xohlasa. Bemalol xizmat ko'rsatib olasiz. Ha, kelishaveradi, aka. Chiroyli qilib beramiz.